mahalladan spravka kerak. Ushbu iboraga har birimiz tabiiyki duch kelganmiz. Ishga kiramizmi, o'qishgami, farzandimizni bog'chaga beramizmi, maktabgami, mahalladan spravkani hamma joyda so'rashadi. Amaldagi qonunchilikka ko'ra, 51 ta holatda shunday ma'lumotnomalar berilishi ko'zda tutilgan ekan. Shuni hisobga olgan holda Adliya vazirligi tomonidan 31 ta normativ huquqiy hujjatlardagi fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlarining ma'lumotnomalarini taqdim qilish talabini bekor qilishga qaratilgan Vazirlar Mahkamasi qarori loyihasi tayyorlandi. Unga ko'ra fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari tomonidan taqdim qilinadigan fuqarolarning yashash joyi va propiskasi, ularning vaqtincha yoki doimiy bandligi, shuningdek ularning oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan hujjatlarni berishning amaldagi tartibi bekor qilinmoqda. Shu bilan birga oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotlar 2020 yil 1 yanvardan boshlab bevosita FQDO organlari tomonidan so'rab olinadi. Endilikda davlat xo'jalik boshqaruv organlari hamda mahalliy davlat hokimiyat organlari tomonidan davlat xizmatlarini ko'rsatishda yuqoridagi ma'lumotlar zarur bo'lgan hollarda ushbu ma'lumotlar bevosita vakolatli davlat organi tomonidan, shu jumladan idoralararo elektron hamkorlik orqali qabul qilinadi. Tabiiyki, loyihaning qabul qilinishi aholi uchun qo'shimcha qulayliklar yaratilishini, davlat xizmatlarining sifati, tezkorligi, shaffofligi hamda ochiqligini ta'minlaydi. Biz ushbu qaror loyihasiga yurtdoshlarimiz qanday fikr bildirishi bilan ham qiziqdik. Siz mana shu qaror loyihasini ma'qullaysizmi? Qarorni ma'qullayman. Ma'lumotnomali berishlar bekor qilinsa yaxshi bo'lardi, odamlarga qulaylik bo'lardi. Ortiqcha ovoragarchilikni ozod bo'lardi edi. Qanaqa ovoragarchiliklar bor edi masalan? Ovoragarchiligi borasiz, rais bo'ladi bo'lmaydi, kotib bo'ladi, yozib bergan bilan pechat bo'lmasligi mumkin, rais bo'lib qolishi mumkin. Uni kutasiz, boshqa bu yerda ishi zarur bo'lishi mumkin. Mahalla fuqarolar yig'inidan olinadigan spravkalar, ya'ni ma'lumotnomalar olish bekor bo'lar ekan. Bizlarga ma'qul bo'ldi. Chunki bu fuqarolar o'rtasida ortiqcha ovoragarchiliklarni oldini olishga olib keladi. Bog'chaga so'raydi, hozir oliy ta'limlarga ham oilaviy spravka turar joylardan mahalladan spravkalar so'rashyapti. Mana shunaqa oilaviy spravkalar talab qilinmasa, ovoragarchiliklar sal kamayardi. Mahallalardan beriladigan ma'lumotnomalar, yashash to'g'risidagi, oila ahvoli to'g'risidagi ma'lumotnomalar bu juda ko'plab qiyinchiliklarga sabab bo'ladi. Shaxsan o'zim o'sha bu yilgi bitiruvchi sifatida yangi joylarga ishga qabul qilinish uchun hujjat yig'ishga to'g'ri keldi. Ularning orasida bir qator masalalardan o'sha mahallalardan hujjat olishga to'g'ri keldi. Ma'lumotnoma, oila ahvoli to'g'risidagi yashash joyidan ma'lumotnoma. Meni doimiy yashash joyim viloyatda bo'lganligi uchun, ish joyim Toshkent shahrida bo'lganligi uchun o'rtada juda ko'plab menda o'sha sarson bo'lib, o'sha viloyatimga bir necha marta borib kelishimga to'g'ri keldi, ovora bo'ldim. Menimcha o'sha bu qabul qilinayotgan yangi hujjat loyihasi fuqarolarimiz uchun yanada erkinlik, o'sha o'zlarini barcha huquqlaridan foydalanishda imkoniyat yaratib beradi degan umiddaman. Ijtimoiy tarmoqlarda ham muhokamalar qizg'in. Unda fikr bildirganlarning deyarli hammasi mahallalardan berilayotgan ma'lumotnomalar bekor qilinishini ma'qullashmoqda. Muxlisaxon Musayeva: "To'g'ri, pasportda propiska bo'lgandan keyin mahalladan spravka nega kerak? 2 kun chiqib mahalladan spravka ola olmadim. 1 kun komissiya bordi ishdi. Xullas sarson qilib keyin berishadi. Pasport kopiyasiga ishonilsa bo'lmasmikin?" Boriy Xo'jayev: "Hech keragi yo'q narsa edi. Pasportda propiska urilgan shtamp va davlat gerbli muhr urilgan narsa hujjat emas, mahalla bergan uchburchak shtampli qog'oz esa hujjat", deydi kinoya qilib. Xullas, ushbu qaror loyihasi yurtdoshlarimizga ham ma'qul kelyapti. Demak, mazkur hujjat qabul qilinsa, aholi uchun bu navbatdagi qulaylik bo'ladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish va markazlashgan ma'lumotlar bazasini tashkil qilish natijasida bundan keyin mahallalardan ma'lumotnoma olishga bo'lgan ehtiyoj yana ham qisqarib boraveradi. Maqsuda Sultonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.